assalomu alaykum aziz tintdoshim kanalimizga xush kelibsiz bugun ham ba'zi bir ayollarni ya'ni yosh kelinchaklarni hech kimga aytolmaydigan dardi haqida men suhbat o'tkazmoqchiman nima uchun chunki yaqindagina kommentariyaga bitta ikkita ayollar yozib qolishdi qanday men yangi kelinchakman lekin qinim juda ham katta erim bundan shubha qilyapti nima uchun hali turmushga chiqmagan jinsiy hayotni ko'rmagan yosh kelinchak bo'la turib senda qining judayam katta jinsiy hayot endigina boshlangan bo'lsa demak bu yerda bir gap bor sen to'ydan oldin ham nimalardir bo'lgan hayotingda aynan o'shaning natijasida hozir qining juda yam katta deb men bilan judayam ko'p urushib qoldi tortishib qoldik lekin xudo haqqi menda bunday holat umuman bo'lmagan jinsiy hayot faqat endi boshlandi nima uchun menda qin juda yam katta iltimos savolimga javob bering aynan oilam mana shu sababli har kuni oilamizda umuman tinchlik yo'q balki buzilib ham ketar degan savollar keyin ana endi yosh kelinchaklarda endigina jinsiy hayotni boshlagan kelinchaklarda nima uchun qin kattalashib ketadi eng birinchi o'rinda albatta agar siz darrov homilador bo'lib qolgan taqdirda albatta homilador bo'lib qolganingizdan keyin sizda mana shu qin biroz kattalashadi ya'ni tug'ruqqa qin tayyorgarlik ko'ra boshlaydi keyingi o'rinda bu tug'ma bo'ladi bu qini katta degani bu ayol haqiqatdan ham juda yam ko'pchilik bilan yurgan avval ham jinsiy hayotni boshdan kechirgan degani emas bilasizmi ba'zi qizlarda mana shu qin mushaklari juda judayam sust bo'ladi mana shu tug'ma patologiyaga ega bo'ladi aynan shuni natijasida yosh qizlarda ham mana shu qin anchagina katta bo'ladi keyingi o'rinda qizlar o'zlarini salomatliklariga e'tibor bermagan taqdirda ya'ni qalin matodan foydalanmagan taqdirda ostini juda yupqa kiyib yuradigan taqdirda ham albatta ularda birozgina kuchli shamollashlar paydo bo'ladi albatta shamollashlar bilamizki aynan mana shu mushaklardagi qin mushaklaridagi foydali floralarni birozgina o'ldirish xususiyatiga ega va albatta natijada qizlarda qin birozgina kattalashadi keyingi o'rinda og'ir mehnat unutmang agar sizni ayolingiz yoshligidan og'ir mehnat bilan shug'ullanib kelgan taqdirda og'ir yuklar ko'tarib butun ro'zg'or aynan sizni ayolingizni bo'ynida bo'lgan qiz bola vaqti aynan shuni natijasida ham yosh kelinchaklarda qini anchagina katta bo'ladi aynan og'ir yuk ko'tarish to'g'ridan to'g'ri qinga ta'sirini o'tkazadi og'ir yuk ko'targanda mana shu qin mushaklari cho'ziladi natijada qin anchagina kattalashib ketadi keyingi o'rinda semizlik yosh qizlar o'zlarini qomatlariga e'tibor qaratmagan taqdirda aynan ularni qini ham anchagina kattalashadi keyingi o'rinda eng dangasa ayollarda ham mana shu qin kattaligi yuz beradi nima uchun chunki ular qomatiga umuman e'tibor qaratishmaydi birinchi o'rinda keyingi o'rinda e qizlar uchun ham qomatini saqlovchi ba'zi bir mashqlar bor ayollar uchun ham qomatini saqlovchi ba'zi bir mashqlar bor aynan o'sha mashqlardan foydalanishmaydi umuman mashq qilmaydi bilamizki mana shu qin mushaklarini mashq qildirish yoki bo'lmasam oddiy mashqlardan foydalanish ham albatta qin mushaklari mustahkam bo'lishiga katta yordam beradi to'g'ri kegel mashqlari aynan qin mushaklarini mustahkam qilishda yaxshigina yordam beradi lekin har doimgi mana shu kunlik mashqlardan foydalanib yurish ham aynan qin mushaklari tor bo'lishida katta yordam beradi keyingi o'rinda yosh kelin kuyovlarga aynan birinchi jinsiy aloqadan keyin birozgina asosan 3 kun dam olish tavsiya qilinadi chunki bilamizki kuchli yallig'lanadi. ayolni jinsiy a'zosi shuning uchun ham mana shu jinsiy a'zo birozgina dam olishi va yallig'langan joy o'z holatini tiklab olishi uchun ham birozgina vaqt kerak bo'ladi lekin ba'zi bir o'g'il bolalar buni kutmaydi ava albatta natijada ayolda kuchli og'riqlar paydo bo'ladi keyingi o'rinda natijada ham mana shu qin mushaklari anchagina kattalashadi ana endi qinni toraytirishda juda judayam ko'pchilik ayollar so'raydi qalamchalar aynan chika qalamchalardan foydalansam bo'ladimi deyishadi bilasizmi aynan bu chika qalamchalari aptekalarda sotilmaydi shuni unutmang aynan kosmetologik vositalar kosmetologiya vositalari sotiladigan magazinlarda internet magazinlardan topishingiz mumkin lekin buni eng erinchoq ayollar ishlatadi lekin juda judayam ko'pchilik aytadiki buni ishlatdim foydasi bo'lmayapti deb unutmangki sizda kuchli yallig'lanish yoki bo'lmasam surunkali qin kattalashishi bo'lgan taqdirda vitaminlar yetishmasligi bo'lgan taqdirda albatta qiningiz kichkina bo'lib qolmaydi keyingi o'rinda albatta mana shu chika tayoqchalardan foydalangan ayollar aytishadiki aynan mana shundan keyin qinimda kuchli og'riq paydo bo'ldi kuchli yallig'lanish paydo bo'ldi deyishadi demak siz qinim ham mayda bo'lsin kichkina bo'lsin deb uzoq muddat foydalangansiz uzoq muddat ishlab turgansiz aslida buni uzoq muddat ishlab turib bo'lmaydi keyingi o'rinda albatta bundan faqat 3-4 kunda bir marta foydalansangiz bo'ladi ya'ni qanday albatta buni quruq holatda ishlatib bo'lmaydi qaynab iligan suvga bir marta botirib olsangiz ham bo'ladi bir marta botirib albatta 15 besh sekund bir tarafga 15-20 yigirma sekund ikkinchi tarafga burab aylantirasiz bo'ldi undan ortig'i kerak emas unutmangki bu qalamchalardan muntazam ravishda foydalanish ham yaramaydi agar muntazam ravishda foydalanaversangiz erinchoqlik qilib albatta keygil mashqlarini umuman bajarmasdan faqat o'zini ishlatib yurgan taqdirda albatta bora bora qiningiz surunkali kattalashib ketadi tabiiy holatda umuman kichraymaydi lekin umuman erinchoq bo'lmagan ayollar o'zlarini qomatiga umuman salomatligiga e'tibor beradigan ayollar albatta keyngil mashqlaridan foydalanadi keyigil mashqlarni foydalanishda eng birinchi bosqich umuman yodingizga tushib ketgan taqdirda ham bajarsangiz bo'ladi bir kunda ikki uch marta misol uchun yigirma martalab yigirma marta mana shu qiningizni ichkariga tortasiz bir soniyadan keyin yana qo'yib yuborasiz qinni ichkariga tortib qo'yib yuborasiz buni bir kunda ikki uch marta bajarasiz har bitta bajarayotganingizda yigirma e, marta sanab mana shu qinni ichkariga tortib qo'yib yuborib qinni ichkariga tortib qo'yib yuborsangiz bo'ladi buni hojatxonada ham bajarsangiz bo'ladi peshob chiqarayotganda albatta peshobni bo'lib bo'lib chiqarsa bo'ladi yoki bo'lmasam xuddi o'shanday tabiiy holatda ham bajarsangiz bo'ladi keyingi o'rinda albatta ikkinchi bosqichiga o'tasiz ikkinchi bosqichida albatta qinni ichkariga tortib birozgina ko'proq kutasiz misol uchun o'n soniya 10 soniya 10 gacha sanab keyin qo'yib qo'yiyuorasiz yana 10 gacha sanab qo'yib qo'yiyuborasiz buni albatta 4-5 marta davom ettirib keyin 10 marotaba albatta qinni tez tez ichkariga tortib chiqarasiz ichkariga tortib chiqarasiz agar mana shunaqa kegel mashqlarini yana internetlardan ko'rib albatta men uy sharoitidagini aytdim albatta boshqacha mashqlari ham bor aynan o'shalardan ham foydalansangiz bo'ladi eng erinchoqlarga albatta qinini o'zi hojatxonada yoki bo'lmasam bo'sh vaqtida tortib kirgizib umuman o'ziga tortib chiqarsa bo'ladi aynan mana shunday kegel mashqlarini har kuni bajarishga odatlansangiz albatta qinni toraytirish uchun har xil uh, kimyoviy vositalardan foydalanmasangiz ham bo'ladi xafa bo'lmangu lekin agar bulardan ham foydalanmasdan uh, menga faqat mana shunday qalamchalar gel yoki bo'lmasam uh, mazalardan foydalansam bo'ldi bunaqa mashqlarga meni vaqtim yo'q deydigan bo'lsangiz siz eng erinchoq eng o'ziga e'tibor qaratmaydigan yani, ayolsiz siz unutmang siz ayolsiz ayol har ayol taraflama o'ziga qarab o'ziga e'tibor berib yurishi kerak nafaqat qosh ko'zini bo'yab soch turmaklari balki jinsiy tomonlama ham qomatiga ham kattagina e'tibor qaratishi kerak unutmang bu birovlar uchun emas o'zingizni salomatligingiz uchun ham yaxshigina foyda keltiradi demak ba'zi bir bilmaydiganlar juda yham e'tibor berib ko'rishlari kerak albatta qin ko'p jinsiy hayotdan kattalashib ketmaydi balki mana shu qin kattalashib ketishini oldini ham oladi aynan jinsiy aloqada ko'p bo'lish keyingi o'rinda mana shu qin mushaklarda vitaminlar yetishmasligini ham oldini oladi bugungi ma'lumotlarim ham albatta sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman kanalimga obuna bo'ling va albatta sog' va salomat bo'ling